Assalomu alaykum, Hazorasp Belolar kanali obunachilari va kuzatib boruvchilari. Bugun Xorazm, Hazorasp ham xashak narxlar bo'ladi. Bugungi число miz 29 iyun, haftani bozor kuni ko'rib borsizlar. Kanal yangi bo'lsa, sizlar qo'shilmoqlar. Assalomu alaykum. Kimdan bu? Nechadan aytibsiz? 4,5. Доставка so'ng? Hammasi masala bo'lgan доставка. Necha kun to'lab edi? 500 ya. Bonus nechik bonus bormi bunda sizda? Hozir ichida bor, bir 5-10 ketadi. Ichida bor ya. Telefon nomerini aytib qo'yasizmi unda? Kerak bo'lsa. 97 Tamam. 451 93 26. Kerak bo'lsa telefon urasizlar. Gerishib beradigan boring. Ish hammasi narsalar. Gerishadigan bor. Yaxshi, unda savdosi bersin. Assalomu alaykum, og'a. Siz uni aytibsiz buni? 12'de 12. 12 ming so'm. Ece çok sarı sarı saman, buğday samanı bombayı. Bug'doy somoni. Buğday saman keyfi 14 ming so'm. 14 ming so'm ham bug'doy somoni. Bak beramiz. Dastlabki Hazorasp. Sarı samayla eğlengeni kesepme. Gerishib beradigan bo'ladimi? Ko'pig'ani qaytib beramiz. 100 kip daryanasini alganlarni qaytib beramiz. Bonusi bormi buni? Bonusi yo'q. Qimmat Bonusi yo'q. ortiqmiz. Guzakda bo'ladi bonus, xudo xohlasa. Guzakda aytib beradiganlar bonus. Telefon nomerini ayting bir. Telefon 94'ten Tamam. 310 66 90, Muratbek abi. Telefon gaplashasizlar. Xudo xohlasa urasizlar. Yaxshi, unda savdosi Sog' bersin. bo'l, sog' bo'l, sog' bo'l. Assalomu alaykum. Kimdan bu? Necha so'mdan turadilar buni? 13 13. 13 ming so'mdan turadi. Hozir internetga chiqarsak yarashib. Yo'q, sizlar olib turgan yo'q, buni olib turgan. Gersalon bor edi. Ha, yarashamasda. Gersalon bor edi. Yaxshi unda. Bo'ldi. Kimdan bu? Bu kimdan bu? Assalomu alaykum. Sizdami? Tamam, aytaring. Necha so'm aytibsiz? 12 ming so'm somon. 12 ming so'm. Dastlabki ham ichida. Sizgami? Ha. 1 metrlik ekanmi? Ha, 1 metr. Dastlabki ham ichida. Dastlabki hasos bo'lak ichida. Telefon nomerini aytib beringlar bir. 99 Ha. 042 46 45. Ko'p ana gashtirib berasizmi? Ha, yarashib beramiz. Gersalon bor ya. Yaxshi, unda savdosi bersin. Ya. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Farmon ishlar bilan. Endi sifat. Biz samolar keldik. Garantiya ish qilib sifat. Bo'yi? Bo'yi 1,10 chiqib turibdi. O'lchab beraymi metrlar? 1,10. Yo'q, o'lchash shart emas. 1,10 chiqib turibdi. Katta katta. Haqiqiy ishonadigan odam bor. Ishonchli odam bor. 1,10. Qirg'iz kipi, qirg'iz kipi. Qirg'iz Somon kipi. Nukus. Nukus. Nukus alanga lazer hammasidan bor kerak desalar, qaysidan desalar farq beradi. Bug'doy somon ham bor. Har xil. Ha. Bug'doy somon necha so'm? Bug'doy somon 14 ta farq beradi. 14. Internetda so'rarlar, bug'doy somon necha so'm deb yozarlar. Ha. 14 ming so'm ekan. Qaytib kelishib beradigan bo'ladimi? Bu 12 da farq beramiz. Buni dastlabki ichida 100 kipi 2 kip bor. Bonus ham bor yani. Bonus ham bor. Bonusi bor. Dastlabki Hazorasp bo'ylab. Hazar qo'yaman. Hazorasp bo'ylab. Ko'pana Gersalon ham boring. Gersalon ham bor. Telefon nomerini aytasizmi agar? Telefon nomerlar. 93 dan 752 67 37. Telefon gaplashasizlar. Yaxshi, unda savdosi bersin. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bug'doylisizmi o'tibdi bu? Bug'doylar. Buğday 3 ming so'm polvon. 3 ming so'm ekan. Ko'kursun talanang. Ko'kursunta 5,5. 5,5 ming so'm. Ushoqlar nang ushoq? 2400. 2400. Jigarlar? 5,5 oxi? Ikkisi bir. Tonnasalar dastlabki bor. Ko'p. Telefon nomerini ayting. 99 158 55 52. Telefon gaplashasizlar. Gar ham bo'ladi yana. Yaxshimi, savdosi bersin. Ko'p boshida olmasdi. 82 80. Assalomu alaykum xola. Sizmi? 82 80. 82 80. Bular 110. Bular ne? Bular 155. Toza geldimi ya? Ama bu ikincinin nesi talkanı. İkinci kalkana ya. Necha bu? 115 so'm qaltasi. 110. İyi bu ne? İyi kalkan. Bular 145, arkalar 150'den. 150. Hozir aytdingizmi? Ular ne? Unlar 160, 170. 160 170. Sen bo'laveradi uni. Talkola ne? 80 82. Talkalar, talka 7 Talkola necha so'm? 7400. 7400. Yana garsadon bo'ladimi? Garsadon. Ha, dastlabki bor. Erchadoni bor. Telefon nomer. Eshbek, shundan ham bir xolta bering. Hozir bor. Yaxshimisiz? Sog'lig'ing yaxshimi? Nima bo'ldi bu? Faza 1mi 2mi? He? Sog'lig'ing yaxshimi? Omonlikmi? Voy. Tashlab beraylik. Tashlab olasizmi? Tashima, tashima. Tashlab. Oydimizki? Rahmat, sog'lig'ing yaxshimi? Oydinsan. Narxi- Butun baholarni butun Dastlabki necha bo'ladi? Dastlabki qilib beramiz ko'proqlarni. Ko'pona qilib berish. Telefon nomerlari? 97 da 211 83 81. Yaxshi savdosi. Yaxshi uka. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Hormang ishlar bilan. Assalomu alaykum. Qaysi bir siz? Ben bozor chiqib keldim. He. Dastlab kelib turibsiz. Dastlab keldim. Kelib ancha gap qilmaysizlar. Yo'q, imkoniyatimiz bo'lmadi. Shundan avval bor sizda tolqon. Hamma narsa bor, shu bozor bo'lsa dastlabki yetiramiz. Dastlab gap beradi. Dastlabkida. Telefon nomerini aytasizmi? 93 286 73 63. Nerlar dastlabki bor? Hazar bo'ylab. Hazrat bo'ylab bitir. Hazar bo'ylab. Gerçekten hollarda aytib beradilar. Shu bozor bo'lsa dastlabki ichida Bespolatning. Dastlabki ichida. Bellaga uncha deb yozib ulgurib bilmayaptilar o'xshaydi. Ha, biz yurmadik. Yaxshi unda bo'ladi savdosi. Bu talqani necha so'm? Assalomu alaykum. 80. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmi? 83'ten 83'te 83 kepekler. 83. 85 Bunlar ne? 170 ming. Formala 150. 150. Duz ne? Duz. 100 ming so'm kilosi. 1000 so'm kilosi. Talqon ne? Talqon. Qalqon 7,5. 7,5 ming so'm. Ko'pani dastlab yetib beriladi. Tonna bo'lsa. Tonna bo'lsa, o'pdan ishlaydilar. Telefon nomerini aytib beringlar. 94 bilan Tamam. 137 77 67. Telefon gaplashasizlar. Gaz turib beradilar. Savdosi bersinlar. Sog' bo'l.